Anchadan beri Bodo kompaniyasi bilan bir yaxshilikka qo'l urmoqchi bo'lgandik. Bugun o'sha kun keldi. Akalar, ukalar, Bodo kompaniyasining hamma mijozlari bu yaxshilikda hammalaringning hissalaring bor. O'z yaxshi bo'ldi, murojaat qilganingiz. Biz ham o'zi shu Bodo kompaniyasi tomonidan haqiqiy bir muhtoj insonni oqtarib turgandik. Xudo bo'lib, nasib bo'lib mana topdik sizni, topshirdik. Har yili bunaqa narsalarni qilib turamiz Bodo kompaniyasi tomonidan. Sizga shunaqa muhtoj insonlar bo'lsa, biz shuni egalariga topshirsak, xursand bo'lamiz. Muborak bo'lsin yangi materiallaringiz, yaxshi kunlaringizga mening ilohim duo qilib qo'yasin aka. Amin. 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 Xush keldingiz. Amin. Aka, salomat bo'lasiz. Salomat bo'ling. Zo'r, zo'r. Zo'rni berishdi. Tutkisi.